Dilshod aka, muncha qaltirayapsiz? Xolidajon, с днем рождения. Judayam hayajondaman. Tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Mana sovg'a senga. Seni sevaman. Chal, chal, chal. Ko'ngil torimni chal. Ko'nglimdagi Voy ular, Yulmurod aka menga telefon sovg'a qilibdilarmi? Voy! Sevgilimni ko'rdingmi? Ha, o'lding qaltirab. Lekin sen zo'r chalding. Xuddi avnikini chalgandek bo'lding. Kimnikini? Bitcoinnikini. Yur, endi man senga yuriyman. Yuriysanmi? Ha, Toyir Marzanikida yur. Endi sevgilimni nima qilaman? Uylanasan. To'ydan keyin zo'r bo'ladimi? Va Toyir Marza, 300 gramm kolbasa qovuring tuxumcha bilan. Buxanka. Buxanka chimchi salat bilan. Lekin yomon chalar ekansan. Chalishga usta ekansan. Qayerda o'rganding? 4 yil konserva bankada nimaga o'qidim man? Konservat banka? Konservatoriya. Konservatoriya. Qanday chalyapsan sen bunda? Qilyapsan? Ichingga tortasan, tashqari chiqarasan. Tushunyapsanmi? Ko'rasan bitta. Yo'q, men chalolmayman. Tabrik, tabrik! Qaranglar, man tug'ilgan kunimga telefon sovg'a qilishdilar. Voy qizim, umring ham mana shu telefonday chiroyli bo'lsin, baxtli bo'lgin, qizim. Aytganingiz kelsin. Bu o'zi qanaqa telefon ekan? Nomi nima ekan? Bu Honor, hozir trendda. Voy. Qani qizim, bir oilaviy rasmga tushaylik. Voy, qorong'ida xira tushadi. Nima deyapsiz, xolashka? Bu обед ga ham, qorong'iga ham kamerasi чётко bo'ladi. Mana. Ha, mani ko'zim yumilib qolibdi-ku. Nima deyapsiz, xolashka? Bu telefonda ortiqcha narsalarni kesib tashlasa bo'ladi. Mana, sizni kesib tashladi. Voy, o'zi man bu uyga ortiqcha odamman. Kesib tashlaveringlar. Man ketdim. Bekor kesdingda shuni, qizim, shu ko'zini ochib qo'ysang bo'lmasmidi? Elmurod, 12 600 bo'libdi sizlardan. Yo'q, men nomcha qilma. Tuxum oshdimi? Kolbasa oshdi. Kolbasa shuncha oshadimi? Ha, kolbasa halolda. Ha, halolimi? Hozir telefonni to'layman. Ya tavba. Ya tavba. Xolidani tug'ilgan kuniga плитка shokolad oluvdim. Adashib telefonimni berib. Yo'q. Ye, chumo. Hozir olib kelamiz. Putinni nimaga ushlab ketdi u? Te fodo no Natal, te fodo no Otam degan telefon qilib, ko'taray qani. Elmurod, qayerdasan, eshak? Velik qani, eshak, velikni olib kel. Adash tushdi chog'imdan. Fodo no Ano Novo, eu te fodo no Natal. Assalomu alaykum. Xolodeyushka. Telefonni ber. Honor telefonni ber. Telefonni ber! Ha, yo, garanik qoladi o'zini. Men senga плитка shokolad olgandim tug'ilgan kuningga. Telefonni adashib berib yuborman. Men bor, uzr, yoqimli shunaqa. Osh qilmadinglar. E, shoshma, san nima qizimni ko'nglini xira qilib ketyapsan? Ya men nima xira qilaman, aka? Просто adashib qolibman, qaltirab boya. Man hozir shunday qilaman, san dunyoni xira ko'rasan, tushunding? Amaki! Nima qilay, shu joyda saksofon чётко qilib chalib beraymi? Uncha chalishga qiziqdingiz, do'stim. Shu chalinadigan joymi? Ha, ishlamayapti. Uyga borasan, uyda mazza qilib chalasan. Yur bu yoqqa. Ha, ishlamayapti. Ha, ishlamayapti. Amakim chaldiradi hozir. Yur, deyapman. Ya, to'xta, mana ishlamayapti. Ha. Ishlamayapti. Qurtlagan tishing.